Assalomu alaykum. Men turk ishlarini Ergashev Nasibjon bo'laman. Mana shu akamlar mana shu narsani menga qurib berdi. Вообще zo'r narsa ekan. Sizlarga ham bu qurishda bir maslahat beraman. Havo tortishlari, bir qishga uyni isitishlari juda qulay, zamonaviy ekan, kam rasot ekan. Sizlarga maslahatim mana shundan quringlar. Kim maslahat berdi sizga buni qurganda? Men aka buni to'g'risi qo'shnilardan ko'rib, qish kunida kirib ko'rdim. Uylar juda issiq, ortiqcha bir teplopol yo qanaqadir bir isitish moslama shart emas ekan. Mana shu o'zi shuni qo'yib o'tiribdi, yosh katta onaxonlar hammasi duo qilib xursand bo'lib o'tiribdi aka. Mana. Hurmatli obunachilar. Shuni qo'yib aytib beraman aka sizlarga rahmat. Nechiga nechi xonaga qo'ydirdik endi hozir? 5 metrga 3,5, narigisi 6 metrga 4,5 metr xonga qo'ydik. Mana shu tomonda yoqilagan kam rasot ekan aka. Isitishlari zo'r ekan. Eng asosiysi aka tushun chiqmas ekan. Yog'ingarchilikda qanaqadir bir sharapra oqib, qanaqa rasm bo'lmas ekan. Chiroyli turar ekan, ha? Bejirim. Undagi kelib o'rnatib chiroyli qilib ketdi. Rahmat aka. 100 ming. Mana hurmatli obunachilar, uydagilarning gaplarini eshitdilaring. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sinchli uyga o'rnatib berdik. Mo'rlar zigzag bo'lib chiqib ketgan. Aytganlaridek, o'sha bir o'rtoqlariga, xonadoniga qo'yib berdik. Mana effekti zo'r bo'libdi. Yana mana kelib o'rtog'iga yaqin do'sti ekan, kelib o'rnatib, yoqib berdik. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.